Salam aleyküm, hürmetli izleyiciler. Nabattaki bir numarası sosyal kaçalımız yasab tüketildi. Koydaki sapok kaçalımız 300 metre kvadrat cön istiş maksadı da yasab verildi. Hop kaçalımız işletilgen maksadotlar 4 milimetre kalinlikteki bugün Rusya Federasyası işlep çıkarılgen listelerden, yangi listelerden yasab verildi. İçki ve suki kısmı hem bir xil kalinlikteki kaçalımızgi tipli abimeniklerimiz bugün Rusya'da işlep çıkarılgen 32 milimetre zeynetirdeki 2.8 qalinlikka bo'lgan 5 shomli trubalar qo'yildi. Ya'ni issiqligini qabul qilish qismidagi tipli abonentlarimiz alanga ta'sir qilayotgan joylarga sobiq ittifoqlarda ishlab chiqarilgan 4 mm qalinlikdagi trubalar qo'yib yasab olindi. Xo'p, kotelimiz ayni ko'rinishga ega. O'lchamlari bilan tanishtirib o'tamiz. Kotelimizga qo'ygan borimiz diametri 128 mm diametrga ega mori qo'yildi. Kotelimiz kengligi 43 santimetrga 36 santimetr kenglikka ega. Tepli abonentlarimiz joylashgan korpus balandligi 35 santimetr balandlikka ega. Ya'ni mana shu joyda to'liq tepli abonentlar o'rnatilgan. Xo'p. Kotelimiz old qismi 43 santimetrga 38 santimetr kenglikka ega. Kotelning balandligi 61 santimetr balandlikka ega, oyoqlar balandligi bilan 66 santimetr balandlikka ega. Kotelning eng baland qismi esa o'tin xonasi bilan tepli abonentlar qo'shilgan joyi 96 santimetr balandlikka ega, oyoqlar qismi bilan 101 santimetr balandlikka ega bo'ladi. Xo'p, kotelimiz uzunasiga o'lchami 74 santimetr uzunlikka ega. Og'iz qismi kotelni 30 santimetrga 30 santimetr kenglikka ega. Hop, pastki qismida kuldonimiz o'lchami 38 santimetrga, demak 14 santimetr balandlikka ega. Hop, quyidagi ko'rinishda kuldonimiz yasab olingan. Mana ko'rinishga ega kuldon. Butun demak kuldonimizni kun xonasini egallab turish imkoniyatiga ega. Ayni ko'rinishda kuldon yasab olingan. Mana kotelimizni qalinligi, kotelni faqat old va pastki qismida suv aylanmaydi, qolgan hamma joyda suv aylanish imkoniyati bor. Kotelimizni og'iz qismi quyidagi ko'rinishda ochiladi. Xo'p, kotelni ich qismi ayni ko'rinishga ega. Demak, mana bu joyda tepli abonentlarimiz ichida ham suv yuradi. Ya'ni tezroq issiqlikni qabul qilish maqsadida, ya'ni kuldan chiqqan issiqlikni ham o'tin yongan vaqtda pastki qismidan ham issiqlikni o'ziga qabul qilish maqsadida tepli abonentlarimizga suv yuradigan qilib qo'ydik. 32 mm diametrdagi turbalar sobiq ittifoq davrida ishlab chiqarilgan 4 mm qalinlikka ega bo'lgan turbalar qo'yildi. Kotelimizni ichki qismini quyidagi ko'rinishga ega. O'lchamlari bilan tanishtirib o'tamiz. O'lchamlari chuqurligi 71 santimetr chuqurlikka ega. Eniga kotelni 38 santimetr kenglik bor. Xo'p, balandligi 43 santimetr balandlikka ega. Ya'ni kotelni ichki qismi ayni joydan boshlanadi, mana shunday joygacha. Mana shu joyda suv aylanish qismlari bor. Bu joylari ma'lum, ozroq qismi, demak kotelni oldi qismida quruqlik mavjud. Past qismida, orqa qismida, past qismida mana shu list buklab qo'yilgan, ya'ni kuldonga tushishi uchun va o'sha joyimizda tayin uchun uya qilib yasab olingan. Kotelni mana eshik qismida zarar bo'yinlik qo'yilgan, ikki qavatdan iborat. Ya'ni issiqlik ta'sirida eshigimiz mayishib ketmasligi uchun ayni ko'rinishda kotelni eshigi yasab olingan. Xo'p, kotelni orqa tarafida ham yana bitta eshigi bor. Tozalash maqsadida qo'yilgan. Mana bunday ko'rinishga ega. Tepli abonentlarimizni tozalab olish maqsadida quyidagi ko'rinishda eshik yasab olingan. O'lchami? Demak, 24 santimetrga 24 santimetr kenglikka ega. Xo'p, bu eshigimiz kotelni ichki qismini tozalash maqsadida foydalaniladi. Aytaylik, mavsum oralig'ida 1-2 marta ochgan holatda foydalanish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Ya'ni yoqilayotgan yoqilg'ini qanchalik qurib chiqarishiga bog'liq bo'ladi.
Xo'p, eshigimiz germetik shunaqa yasalgan. Ayrim holatlarda kotelning asosiy tana qismi ichkarida qo'yilyapti. Yoqish qismi tashqaridan qo'yilganligi uchun. Mana shuni ko'rinishda asbestni shunlar bilan demak himoyalangan. İçkariga tut chiqmasligi uchun. Xo'p, mana ayni ko'rinishda teplobenklarimiz terib olingan. Birinchi qatorimizga mana ko'rib turibsiz, 4 ta teplobenk qo'yilgan. 4 mm qalinlikdagi sobiq ittifoqdagilar ishlab chiqarilgan 32 mm diametrdagi turbalar qo'yilgan. Yuqori qismida bugungi Rossiyada ishlab chiqarilgan 5 shovli turbalar. Xo'p, turbalarimizni qalinligini eslatib o'taman. 28 mm qalinlikdagi 5 shovli turbalar. Teplobenklarimiz bir qator, ikki qator, uch, to'rt qatordan iborat. Ayni ko'rinishda kotelimizni ichki, demak, issiqlikni ushlab qoluvchi qismi yasab olindi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu ko'rinishda yana demak zich holatda orqa eshigimiz boltga kelib yopib olinadi. Bu esa kotelni agar ichkarida turgan holatda bo'lsa, ko'mir yoqqanda iskasi chiqmasligini ta'minlaydi. Demak, o'tinda ishlagan vaqtda, demak, o'tinni yongan hidi ichkariga tushmasligini ta'minlaydi. Xo'p, kotelimiz o'tin ko'mirda hatto yoqilganda ishlashi hisobga olinganligi uchun qattiq qovurg'alar qo'yilgan, ya'ni kotelni mana ko'rib turibsiz, shishib ketmasligi uchun rozgis qo'yilgan. Bu yerda ham, demak, bu tarafda ham ayni ko'rinishda, demak, kotelni shishib ketishini himoya qiluvchi qovurg'alar qo'yib olingan. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan kotelimiz haqidagi ma'lumotimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.